Poytaxtımızda yana bir yirik anjuman Markaziy Osiyoda tinchlik va xavfsizlikni ta'minlashda ayollarning rolini kuchaytirish doirasida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashining 13-25 sonli rezolyutsiyasini amalga oshirish mavzusida mintaqaviy forum tashkil etildi. Ayollar tinchlik va xavfsizlik global kun tartibiga ko'ra ustuvor vazifalar belgilab olindi. Oldinda turgan masalalarni samarali hal etish yuzasidan fikr almashildi. Ilg'or tajribalar ko'rib chiqildi. So'nggi yillarda Markaziy Osiyo mamlakatlarida ayollar tinchlik va xavfsizlik global kun tartibini amalga oshirishda sezilarli muvaffaqiyatlarga erishildi. Ushbu yo'nalishda belgilangan maqsadlarga erishish va majburiyatlarni bajarish uchun mintaqa davlatlari xotin-qizlarining faolligini va siyosiy yetakchiligini oshirish, tegishli davlat dasturlarini moliyalashtirish, monitoring va natijalar yuzasidan hisobot berishni ta'minlash bo'yicha tegishli chora-tadbirlar ishlab chiqish zarur. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashining 13-25 sonli rezolyutsiyasini amalga oshirishga bag'ishlangan mintaqaviy forumda aynan shu masalalar ko'rib chiqilib, Markaziy Osiyo mamlakatlari yetakchi ayollari muloqoti shafiligida tashkil etilgan tadbirda fuqarolik jamiyati tashkilotlarining faol ayollari ishtirok etdi. Работа по усилению роли женщин. Jamiyatda ayollar rolini oshirish, gender tenglikni ta'minlash, xotin-qizlarni rahbarlik lavozimlariga tayinlash. O'zbekistonda amalga oshirilayotgan ushbu yo'nalishdagi ishlarni alohida e'tirof etish lozim. Ushbu chora-tadbirlar mamlakatning Birlashgan Millatlar Tashkiloti Inson huquqlari bo'yicha kengashining a'zosiga aylangach, o'z oldiga qo'ygan maqsad va vazifalar dasturiga munosib hissasi bo'ldi desak adashmaymiz. Davlatingizda ibrat olishga arzigulik ishlar amalga oshirilyapti. Prezident Shavkat Mirziyoyevning ushbu sohadagi tashabbuslari chinakam yetakchilik namunasi deb aytishimiz mumkin. Ushbu sa'y-harakatlar mintaqaviy hamkorlar bilan bir qatorda Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan ham yuqori baholanmoqda. O'zbekiston tutgan yo'li, O'zbekistondagi oxirgi 5 yilda qilingan ishlar, gender tengligi sohasida O'zbekistonda olib borilayotgan siyosatning asosiy ko'rsatkichlariga ham urg'u beryapmiz. Bu borada O'zbekistonda ayollarni zo'ravonlikka qarshi kurash borasidagi erishilgan yutuqlar, reabilitatsiya markazlarining ishlashi, ayollarning davlat va jamiyat boshqaruvidagi nodavlat notijorat tashkilotlaridagi faolligi haqida gap ketyapti. Bu suhbatdan biz o'zimizga saboqlar chiqaramiz, hujjatlarda buni aks etamiz va inson huquqlarining bo'lagi bo'lmuş gender tengligiga erishish masalasida yaxshi tashabbuslar amalga oshadi. Eslatib o'tamiz, Markaziy Osiyo mamlakatlari yetakchi ayollar muloqoti o'tgan yili dekabr oyida tashkil etilgandi. 2021 yilda unga raislik qilish O'zbekistonga topshirilgandi. Forumda ishtirok etgan chet ellik ekspertlar hamda xalqaro tashkilotlar vakillari O'zbekistonda ushbu sohada amalga oshirilayotgan islohotlar va loyihalarni yuqori baholadi. Uzbekistan has been leading the sub-regional initiative very effectively. O'zbekiston raisligidagi ushbu tashabbus juda samarali bo'ldi va bu juda muhim yo'lning boshlanishi desak bo'ladi. O'tgan davr mobaynida ko'plab ahamiyatli uchrashuvlar tashkil etildi. Yangi loyihalar ishlab chiqildi va amalga oshirildi. Bir qator muhim hujjatlar imzolandi. Ushbu forum ham mazkur tashabbus doirasidagi tadbirlardan biri. Ishonchim komilki, birgalikdagi sa'y-harakatlar orqali gender tenglikni ta'minlash sohasida katta yutuqlarga erishamiz. So'nggi yillarda davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan yurtimizda gender siyosati davlat siyosatining eng ustuvor vazifalaridan biriga ko'tarildi. 2021 yilda birinchi raislik qilish aynan O'zbekistonga yuklandi va bu dialog doirasida O'zbekistonda 11 ta forumlar turli tadbirlar bo'lib o'tdi. Bular 5 ta davlatni o'rtasidagi yosh parlament ayollarini uchrashuvi, tadbirkor ayollarimizning biznes forumi, kooperatsiya birjasi o'tkazilishi va yaqindagina mana Bo'stonliq tumanida Markaziy Osiyo davlatlarini yosh qizlari o'rtasida ham o'zaro muloqot bo'lib o'tdi. Aynan bir yil davomida O'zbekiston qanday natijalarga erishdi? Biz qanday muhokamalar qildik va Markaziy Osiyo davlatlari bunga qanday o'zining takliflarini berishyapti? Shu bilan bir birgalikda men alohida aytishni xohlardim. Birlashgan Millatlar Tashkilotini rahbar ayollari bizni dialog to'g'risida juda ham ijobiy fikr bildirishyapti. Tadbir doirasida mintaqalararo muammolar muhokama qilindi. Ayollar tinchlik va xavfsizlik global kun tartibi sohasidagi ustuvor vazifalar belgilab olindi. Masalalarni hal etishning samarali mexanizmlari bo'yicha fikr almashildi. Joriy va rejalashtirilgan tashabbuslarni amalga oshirish bo'yicha ilg'or tajriba ko'rib chiqildi. Женщина, мир, безопасность, устойчивое развитие – это неразрывные
понятие. Ayol, tinchlik, xavfsizlik, barqaror rivojlanish bu ajralmas tushunchalar. O'zbekistonda ayollar juda faol. Davlat tomonidan ayollarni oila institutini qo'llab-quvvatlashga katta e'tibor qaratilyapti. O'zbekiston prezidenti ayollarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan ko'plab loyihalar tashabbuskoridir. Shu bilan birga fuqarolik jamiyati tashkilotlari va Markaziy Osiyo mamlakatlari yetakchi ayollari muloqoti o'rtasida hamkorlikning aniq mexanizmlarini ishlab chiqish masalalari ham muhokama qilindi. Forum yakunlari bo'yicha Markaziy Osiyoda ayollar, tinchlik va xavfsizlik global kun tartibini ilgari surish bo'yicha qo'shma harakatlarning ustuvor yo'nalishlari, jumladan tegishli mintaqaviy harakatlar rejasini ishlab chiqish imkoniyatlari bo'yicha umumiy pozitsiyalar ishlab chiqildi va kelishib olindi.